Assalomu alaykum. Zebiniso Ahmedovaman, psixolog, psixoterapevtman. Savollarga javob berishda davom etaman. Men ijodkorman. Yozmasam, turli ijtimoiy loyihalarda ishtirok etmasam, tez tushkunlikka tushib, o'zimga bo'lgan ishonchim pasayib ketadi. Shuning uchun ham hamkasbimga turmushga chiqqanman. U meni tushunardi. Avvaliga qaynonam bilan bog'liq tushunmovchiliklar sabab oilamizga sovuqchiliklar tushdi. Qanday kunlarni ko'rganim Allohga ayon. Ammo turmush o'rtog'im hamisha meni qo'llab-quvvatlardi. Biroq uydagilar tortishuvlar, ishxonasidagi muammolar sababli asabiy bo'lib borayotgandi. Lekin men unga imkon qadar yordam berishga urindim. Mana yarim yildan buyon hammasi yaxshi bo'lib kelayotgandik. Menga yana ijodimga ko'proq e'tibor bera boshladim. Qancha ko'p yozsam, shuncha o'zimni xotirjam, baxtli va kuchli his qilaman. Ammo so'nggi kunlarda turmush o'rtog'imda e'tiroz kuchayib ketyapti. Juda ham talabchan va qattiqqo'l bo'lib qoldi. Hatto oilani desam, ishdan bo'shashim talab qilyapti. Men endigina qaynonam bilan munosabatlarni tartibga keltirib, ijod baxtiga erishganimda maishiy muammolarga o'ralashib yashashni istamayman. Uyda ijod qilishimning imkoni yo'q. Yosh bolalarim va qaynonam unga yo'l qo'ymaydi. Maslahat bering, iltimos, muvozanatni qanday tiklay? Ijod vaqt tanlamaydi. Ijod joy tanlamaydi. Siz men uyda ijod qilishimga imkoni yo'q deyapsiz. Bu noto'g'ri. Men o'sha mashinada zapravkada turganimda ham, mashina mana zapravkaga o'chitga turganimda ham ijod qilaveraman. Shu bir ismi kelgan narsani audio qilib yozib qo'yaveraman. Miyamga taxlab qo'yaveraman. Sizning asosiy muammoingiz hozir o'sha o'zingizga bo'lgan ishonchni faqatgina ijodga bog'lab qo'yyapsiz. Nimaga o'sha turmush o'rtog'ingiz bilan birlashishga ishonchingizni boylamayapsiz? Nimaga o'sha qaynonangiz bilan chiqish olganingizga o'zingizni ishonchingizni boylamayapsiz? Nimaga bolalaringizni zo'r tarbiya qilayotganingizga o'zingizni ishonchingizni boylamayapsiz? Nimaga turmush o'rtog'ingiz o'sha uyda o'tirishni talab qilayotgan bo'lsa, demak, yaxshiroq pul topayotgandir, yeyishingiz yaxshidirki, shunga ishonchni boylamayapsiz. Siz qayerda bo'lsa ham, qanday vaziyatda bo'lsa ham ijod qilishdan to'xta olmasangiz, biz haqqi ijodkorsiz. Agar yo'q, menga sharoit kelsa, aldayapsizmi? Haqqi ijodkor o'ziga ishonchni hamma joyda shakllantiradi. Bolalarini kuchli bo'lishida. Ertaga siz ishlasani iplomagan, erga xop deya olmagan, qayna bilan chiqisha olmagan, faqatgina ko'chaga chiqib biron joyda yozsagina ijod qilarmish, boshqa paytda ijod qilmasmish inson bo'lsangiz. Siz elga bu ijodingizdan nima nafi bor? O'zingiz iplomagan bo'lsangiz, yo oilani, yo erdi, yo nimani. Avval o'shalar bilan kelishing, keyin xalqga kelish haqida ijod qilasiz. Avvalo farzandlaringiz bilan, qaynonangiz bilan, eringiz bilan chiqishing, keyin chiqish haqida ijod qilasiz. Mashaqqat bu. Shu bir inson bo'lganda, bittasi kelib turib, mana shu o'g'limda mana shunaqa nimasi bor, shakar choy ko'p ichadi, shakar choy ichmasligini o'rgating desa, bir haftadan keyin keling, bir haftadan keyin kelsa, 3 kundan keling. Keyin 3 kundan keyin kelsa, hali bolaga o'tkazib, bolam, shakar choyda mana bunaqa yomon taraflari bor, endi ichmay desa, hali bola ichmay qo'yibdi. Keyin hali xotingina kelib, nimaga bizni bir hafta keyin, keyin 3 kun keling deganda, hali odam aytgan ekan, men o'zim shakar choy ko'p ichardim, shu shakar choy ichmaslikka qanaqa qilib eplar ekanman deb, avval o'zim epladim, keyin bolangga aytdim, bolangga ta'sir qildi. O'zim eplamagan narsa aytganim bilan ta'sir qilmaydi degan ekan. Ijod ham sizdan shuni talab qilyapti. Ya'ni o'zingiz nimaga gadir erishing, ijod ichida qo'rqmasdan, mana shuni eplab qo'yganman, shuning uchun sizga aytolayapman, hurmatli meni o'quvchim deya olasiz. Qattiq gapirgan bo'lsam uzr.